Assalomu alaykum aziz obunachilar, YouTube chorva ishqibozlari, sizlar bilan Diyor kanali. Bugungi sanamiz 2025-yil 30 sentyabr, haftani seshanba kuni, aziz obunachilar. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Quva tumani, Quvani Qo'shkechida. Xudo xohlasa, ikki bosh sinoqda sigirlarimiz bor. Shuni sizlarga qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, bittadan like, ekran o'ng tomonda obuna bo'lish tugmachasi bor, o'shani bosib qo'ysalaring, videomiz sizlarga SMS tarzida yetib boradi akalar. Bu molimiz bolasi xo'nazi. Bolasi 2 oylik bo'ldi. Tishini ochib beringda. Ha. Akalar, tishini ochib ko'rsatib beraman. Olib keling. Oltita tish, akalar, mana 8-lar endi chiqaryapti. Haqiqiy ikkinchi bola. Mana. Qonida 1 oylik gumoni ham bor, akalar. 8 ta sutga. Bu yelinlariga e'tibor beringlar, to'rt joyda. Yuvoshlilari ham o'ta zo'r. Mana. Mana, akalar. Mana. Jonivor yellaridan salga chiqadi. Buni qaranglar. Mana. Sakkizta sutga, bolasi xunajin, qonida 1 oylik gumoni bor, akalar. Mana molimiz bo'yi 1,20. Narxiga 22 million so'm, vodiy bo'ylab доставка si bor. Vohalarga kelishtirilgan holatda, mana, akalar. Xudo xohlasa, yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar, kelishtirib beriladi. 22 million kam bor. Vodiy bo'ylab доставка si bor. O'zbekiston bo'ylab kelishtirilgan holatda. Bu molimiz, akalar, bolasi 3-bola. Bolasi xunajin buniki ham. Mana. Buni ham qonida 1 oylik gumoni bor. Mana bu molimiz. 1,25 chiqadi bu molimiz bo'yi. 6 ta sutga bunimiz. Mana, akalar. Mol turishiga e'tibor beringlar. O'ta yo'g'on mol. Ola so'raganlarga. Buni ham tishini ochib beraylik. Mana. 8-larni to'ldiryapti. Yaqinroq olib keling. Mana. Haqiqiy 3-bola, akalar, mana molimiz. 6 ta sutga, mana ham buni ham yuvoshliklar. Mana. Mana, akalar. Salga chiqadi. Yelinlarida. Mana, akalar. Yuvoshliklari, yeb ichsa sog'liq hamma yo'q joyda mollarimiz. Bu molimiz narxi ham 22 million so'm, kami bor, vodiy bo'ylab доставка si bor. Qaysi biri yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqishlaring mumkin. Kelishtirib beriladi, akalar. Mana. Xohlasalaring buni, xohlasalaring buni. Jupinoyanga 44 millionga Samarqandga доставка qilib beraman. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Xudo xohlasa, olsalaring vodiy bo'ylab o'zim yetkazib beraman, akalar, sigirlar. Mana. Yoqqan bo'lsa, telefon qilaveringlar. Kelishtirib beriladi. Xayr, salomat bo'linglar.